Menga qilishyapti. Rahmat, mana bu 5 ming. Yo'l kira qo'shib beraman Yo'l bo'ldi. kira nechi? 2 ming 200 so'mga yetib, o'ziga 30 so'm. Bir Ya qo'sh, qo'sh, qo'sh. Marto berib yubordi mana. Hey. Dollarmi? Xo'p. 5050 bo'ldi, ana yo'l kirasiz. Bering baraka. 50 dollar. Voy, bo'ldi. nima so'mni siz dollarda gapiryapsiz aka? Ya bu sotib yubordi. Hey, 5100 beramiz. aka. Bering. Baraka 5050 bering, bo'ldi. Bob baraka sen 5050 dollar. Nechi pul bo'ldi barakasi? Qo'qonni otimida o'zi? 5050 dollar bo'ldi. Qo'qondan kelib yana Qo'qonga ketdim. Yo'q, Toshkentda qoladi. Toshkentda qoldim.